Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Odiljon aka, siz bilan bog'landikmi? Ha, kim bu? Salomatmisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Rahmat, siz? Biz sizga ayni damda dilimdagi maktubim loyihasidan qo'ng'iroq qilmoqdamiz. Boshlovchi Surayyo bo'laman. Kim? Biz sizga ayni damda dilimdagi maktubim loyihasidan qo'ng'iroq qilmoqdamiz. Boshlovchi Surayyo bo'laman. Yo'q, ishlayapti. Bugun tug'ilgan kuningiz munosabati bilan yetkazilishi kerak bo'lgan tabrik xatimiz bor. Nima deb o'ylaysiz, ushbu tabriknomani sizga yaqinlaringizdan kim yo'llayotgan bo'lishi mumkin? Kim yo'llashi mumkin? Alo. Nima deb o'ylaysiz, ushbu tabriknomani sizga yaqinlaringizdan, oila a'zolaringizdan kim yo'llayotgan bo'lishi mumkin? Bilmadim, kim yo'llabdi. Ushbu tabriknomani sizga onangiz Hafizaxon opa, singillaringiz Mahbubaxon, Maqlubaxon, Marg'ubaxon opalar, ayolingiz Malohatxon opa, farzandlaringiz Mo'minxon, Jannatxon, Oyshaxon, barcha yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz nomidan mehribon singlingiz Marg'ubaxon opa yo'llayaptilar. Rahmat. Agar ruxsat bersangiz, ular yo'llayotgan dirasxonlarini o'qib eshittirsam maylimi? Assalomu alaykum mening qadrli ukajonim. Bugungi tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Senga avvalambor sog'lik, salomatlik tilayman. Meni va barcha yaqinlarimiz baxtiga doimo sog' bo'lib yurgin. Qadrligim, mehribonim ukajonim, garchi o'zingga ko'p aytmasam-da, men seni juda ham yaxshi ko'raman. Baxtimizga har doim sog' salomat bo'lib yurgin. Mehribonim, o'zimni seni bilib bilmay xafa qilib qo'ygan bo'lsam, meni kechirgin. Agar vaqtida hayot yo'llarida yelkadosh bo'la olmagan bo'lsam, mendan ranjima. Sen mening sabrligimsan, qadrligimsan, o'zimning himoyachimsan. Har doim Allohimning panohida bo'lgin. Hamisha shunday ko'rkam, mehribon bo'lib, baxtimizga quvonib yashagin. Baxtimga doimo sog' va salomat bo'lgin. Okajon, men seni juda ham yaxshi ko'raman. Dunyolarcha yaxshi ko'raman. Anqoning urug'i menga qarindosh, dard to'lib ketganda topilmas sirdosh. Nokasul nomardga hech egmasin bosh, ukamning omadin bergin Xudoyim. Amakamma yo'q lug'atimizda, hamsoya tog'alar hurmatimizda, zabonlar bo'sh emas g'iybatimizdan, ukamning omadin bergin Xudoyim. Volidam bag'rini ezmaslik uchun, otamning tinchini buzmaslik uchun, tog'layin baland qil bag'rini butun, ukamning omadin bergin Xudoyim. Bir o'zi 10 taning o'rnini bossin, duch kelgan alamning bo'ynidan ossin, o'g'liga to'y qilib dasturxon yozsin, ukamning omadin bergin Xudoyim. Yurishlari biram shirin boshqacha, tashlanadi qaramagan ko'zgacha. Mana bitta erka uka, seni ko'rsam qolmaydi g'am, boquvchisi otamni ham onam. Mana bitta opam, jonim jon opam, uyimizni malikasi xon opam. Bor ukam, jonim opam, jon
faqat senda bor